Assalomu alaykum qimmatli anglag'uvchilar. Bugundan e'tiboran har haftada bir qatam bir kitob haqida gap qilamiz. So'zlangan kitoblar har xil temalarda bo'ldi. Kitob haqida gap qilish haqiqatan oson ish emas. Lekin buni birlikda sanab boqamiz. Hayotimizga, dunyoga, insonga va jamiyatga doir savollar ustida izlangan. Hayotimizni ma'naga ega qilgan qimmatli fikrlarga va hikmatlarga o'rin ajratgan. Yangi narsalarni o'rgatadigan. Nazar doiramizning kengashiga turtki bo'lgan. Tasavvur kuchimizni beyitadigan. To'g'ri tafakkur odatiy yildirishimizga yo'l ko'rsatib beradigan. Bizni taraqqiy qildiradigan. Masalalarni atrofli analiz qilishimizga yetakchilik qiladigan. Bizni ma'naviy jihatdan erkinlik erishtiradigan. Tuyg'udoshlik engimizni kuchaytiradigan. Bilimni so'ydiradigan kitoblar haqida gap qilamiz. Insonning yashash jarayoni amaliyotda ta'lim va tarbiya va o'rganish jarayonidan iborat. Bu jarayonda o'qish eng unumli va eng oson usuldir. Bilimimizning 60%ga kitob o'qish orqali erishamiz. Taraqqiy topgan jamiyatlar kitob o'qishning haqiqatan foydasini ko'ryotdi. Taraqqiy topmagan yoki taraqqiy qilayotgan jamiyatlar duch kelayotgan masalalar va qiyinchiliklarning asosiy manbasining nodonlik, mundaqlab aytganda, o'qimaslik ekanligini bemalol deya olamiz. Bundaq jamiyatlarda o'qish orqali bilim olishning o'rniga foydasiz, ahamiyatsiz va ushaq-tushaq ishlar bilan vaqt o'tkazildi. Kitob o'qish odati jamiyatning taraqqiyotida foydasi bo'lib qolmasdan, insonning shaxsiy taraqqiyotida muhim rol o'ynaydi. Biz kichik vaqtimizda cho'nglarimiz eng ahamiyatli ishning kitob o'qish to'g'risida nasihat qilib, kitob o'qishning foydalarini aytdi. Bu nasihatlarning hech qaysisi ahamiyatsiz ish emas edi. Sonliq ma'lumotlarga qaraganda, kitob o'qishga odatlangan jamiyatlarning kitob o'qish nisbati tuvan jamiyatlarga qaraganda madaniyat safa jihatda ko'p oldida ekan. O'g'irlik, jidal, qalaymaqonchilik, axloqsizlik, xotirjamsizlik, g'ayvat shikoyat va boshqa nurg'un yomon qiliqlar kitob o'qish odati etilmagan jamiyatlarda ko'p ko'rildi ekan. Mutafakkur Ali Shariati ijtimoiy masalalarning sabablari ustida to'xtalganda, nodonlik ustida alohida to'xtalgan. Kitob o'qish odatlar ichidagi eng go'zal odatdir. Kitob o'qishdan huzur olgan, har kuni ozroq vaqtini kitob o'qishga ajratganlar hayotida va xarakterida ijobiy o'zgarishlarni barliqqa keltirdi. Bundaqda kitob o'qish bizga hayotimizga qanday foydalarni olib keldi? Kitob o'qish orqali ma'naviy bearamchiligimizni past qo'yga tushirgili bo'ldi. Kitob o'qishning qayg'u va andishini azaytirganligini ilmshunoslar deb kelyotdi. Bir kunlik ish yoki boshqa faoliyatlardan keyin 20 yoki 30 bet kitob o'qisak, xilila yeniklab qolamiz. Ish pushqimiz aziyib qoldi. Bo'libmi insonga ilhom bag'ishlaydigan kitoblarni o'qisak, texmo shundoq bo'lamiz. Kitob o'qisak, so'z boyligimiz oshadi. Ko'p kitob o'qigan kishi ko'p jumla va ko'p kalima bilan tanishgan bo'ldi. Kundalik turmushimizda kasbiy kalimalarni ko'p ishlatib ketmaymiz. Kitob o'qisak, yangi kalimalarni o'rganamiz. Bu tabiiy holda bizning paranglarimizga aks etadi. So'z boyligi tuvan bo'lgan bir inson maqsadni tushuntirganda yoki masalani izohlaganda gap topolmay turib qoldi. Qiynaldi. Kitob o'qigan kishi bo'lsa, muvofiq so'zlarni ishlatib, qarshi tarafni qoyil qildi, masalalarni tushunishlik va ravon izohlay oladi. Kitob o'qigan kishi qat'iy yolg'iz qolmaydi. Kitob bizga eng yaxshi hamrohdir. Chunki hech qachon sizni yolg'iz tashlab qo'ymaydi. Uyda, avtobusda, safarda, tog'da, o'rmonliqda, dengizning bo'yida, qisqasi eng xushal va eng qayg'uli kunlarimizda bizga hamroh bo'ldi. Biz uni tashlab qo'ymasaqla, u bizni tashlab qo'ymaydi. Biz uni qachon keldisak, u darhol yonimizga keldi. O'zimizni yolg'iz his qilganda kitob o'qisak, ko'nglimiz ochilib qoldi. Bo'libmi musofiratdagi Uyg'urlar hijron azobini kitob o'qish orqali ozroq bo'lsa-mu yeniklatish mumkin. Kitob bizning eng yaqin sirdishimiz bo'la oladi. Ijodkorligimiz va tasavvur kuchimizni taraqqiy topqizadi. Sijil kitob o'qiydigan kishi davomli kezib yuradigan, kuzatadigan kishi deganlikdir. Bo'libmi ilmiy fantaziya romanlarini o'qisak, farqli bir dunyoni kezib chiqqan bo'lamiz. Reallikda bundaq yer bo'lmasa-mu, lekin bizning tasavvur kuchimiz, ijodkorlik qobiliyatimiz oshadi. Qancha ko'p kitob o'qish, shuncha ko'p yangi hayot, yangi inson bilan tanishish deganlikdir. Biz o'qigan har bir hikoya bizga hikoyadagi personajlarning hayoti bilan tanishtirdi.
ularning hissiyotini bilishimizga yordam qildi. Ularning xushalliqlariga, qiyinchiliklariga, dardlariga, azob-uqubatlariga shohid bo'lamiz. Bo'libmi vatanimiz Sharq Turkistonda zulm ostida engirayotgan qarindoshlarimizning his-tuyg'ularini texmo cho'nqur his qila olamiz va ular uchun bir ishlarni qilishning zaruriyatini farq etamiz. Ba'zida xato tushunib qilish kishilik munosabatga ta'sir yetkazadi. Biz davomli boshqalarning bizni tushunishini kutamiz. Bundaq bo'lsa, munosabat tuzilmasdan texmo yomonlashadi. Kitob o'qisak, boshqalarning o'rniga o'zimizni qo'ya oladigan tuyg'udoshlik engimiz kuchaydi va ularning hissiyotini tushunamiz. Tuyg'udoshlik qobiliyati yuqori inson kishilik munosabatda har vaqt o'tib chiqadi. O'zimizni, atrofidagilarimizni, o'tmishni, jamiyatni, voqea-hadislarni, dunyoni va koinotni tushunishimiz uchun jahon ayniki bo'la oladi. Asli tutish qobiliyatimizni oshirdi. Kitob o'qigan kishi mingisining o'rilishib qilishini to'sib qolgan kishidir. Harakat qilgan har qanday narsa taraqqiy qilib turdi. Bu inson hayotining har nuqtasida mushundaqdir. Chaynoqsak badanimiz saqlam bo'ldi. Tamoq qilib tursak, tamoqni yaxshi yetadigan bo'lamiz. Davomli dars o'rgansak, imtihonlarda yuqori natija olamiz. O'xshashlar kitob o'qisak, mingimiz taraqqiy qildi. Mingimizning bekor turib qilishiga ruxsat qilmasak, mingimiz shuncha taraqqiy qilib mangdi. Kitob o'qish hayotga bo'lgan qarashimizni o'zgartirdi. Atrofimizdagilarning ko'pinchasidan so'raydigan bo'lsak, ular xushal emas ekan deydi. Ularning hayotining ko'p qismini mamnuniyatsizlik qoplab ketgan bo'ldi. Ba'zilari tashqi ko'rinishidan, ba'zilari turmushidan, ba'zilari oilasidan, ba'zilari farzandlaridan, ba'zilari kasbdoshlaridan, ba'zilari boshqa narsalardan qaqshaydi. Bu insonning tabiati bo'ldi. Hamma odam beshiga kelgan dardlarni dunyodagi eng cho'ng dard deb bilib oldi. Dal mushundaq paytlarda o'zimizni tanishib, kitob o'qishga boshlasak-chi. Dunyoning boshqa yerlarida biz bilan o'xshash yoshda, o'xshash kunda va o'xshash ahvolda qolgan va yoki Sharq Turkistonda birisining hayotda qilish uchun kurash qilayotganligini kitob orqali bilalaymiz. O'yinchoqlar bilan o'ynashga tegishli 8 yoshlik bir bolaning ota-onasining mehri bilan cho'ng bo'lishga tegishli bolaning yetimxonlarda bo'yni qisib yurayotganligini, o'z yo'lini tanlash haqqi bo'lgan birining majburiy nikohlantirilganligini, ishlashga tegishli birining palachalga tushib qolganligini kitob orqali bilalaymiz. Bularni anglaganda, ko'rganda, o'qiganda hayotga bo'lgan qarashimiz o'zgaraydi. Az qaqshab shukr qiladigan bo'lamiz. Kitob o'qisak, madaniyat seviyamiz oshadi. Qaysi turdagi kitobni o'qishdan qat'iy nazar o'qigan kitob bizga hamon foyda keldi. Masalan, tarix kitoblari o'tmishdagi voqea-hadislarni o'rganishimizga, falsafa kitoblari bizni sistemalik tafakkur qilishga, psixologiya kitoblari inson psixikasini bilishimizga, siyosat kitoblari hokimiyat boshqarish usuli va masalalarni hal qilish usullaridan xabardor bo'lishimizga turtki bo'ldi. Tafakkur qilgan inson o'rganishga och insondir. O'qigan har kitobdan ozroq bo'lsa-mu bir narsa o'rganamiz. Kitob o'qib tursak, vaqtning o'tishiga erishib, biz g'oyat zo'r cho'nliqdagi qomus o'zgaramiz. Bundaq vaqtda biz har masalada fikr qila oladigan biri bo'la olamiz. Kitob o'qisak, ravon va ishli gap qila olamiz. Sijil kitob o'qiydigan bir kishi kalimalarning to'g'ri yozilishini biladi. Agar kitobni astoydillik bilan o'qisak, o'rgangan har kalimamiz mingimizga urilishadi. Vaqtning o'tishiga erishib, isil va ravon gap qila oladigan odatga ega bo'lamiz. Ko'p kitob o'qiydigan birini gap qilganda ishlatgan kalima, uslubi va tushuntirishdagi ravonlik bilan darhol farq eta olamiz. Kitob o'qisak, o'zimizga ishonchimiz oshadi. Kitob o'qiydigan birining o'ziga bo'lgan ishonchi yuqori bo'ldi. Bu deganlik psixikalik safhasining yuqori bo'lishini ko'rsatadi. Psixikalik safaning yuqori bo'lishi eng cho'ng sarmoyalarimizdan biridir. Kitob o'qisak, nazar doiramizni kengaytira olamiz. Chet yerlarda yashaydigan, har xil faoliyatlarga qatnashish ehtimoli tuyon bo'lgan ikki kishini o'ylab boqaylik. Biri vaqtini kitob o'qish orqali o'tkazadi, yana biri lag'aylab o'tkazadi. Kitobni ko'p o'qiydigan kishi hayot haqida nurg'un narsa o'rgangan bo'ldi. Lekin yashash, kezish, kuzatish va ko'rish eng yaxshi o'rganish usullaridan biri. Lekin mundaq sharoitdan mahrum biri kitob to'tkisida dunyo bilan tanisha oladi. Nazar doirasi kengaydi. Kelajakka umid bilan qaraydi. Hayot haqida maqsadi, g'oyasi va planlari bo'ldi. Kitob o'qigan kishining hayoti dal aksicha bo'ldi. Kitob ruhning dorisidir. To'g'ri tanlangan bir kitob har qanday qayg'uni tugatadi. İçimiz pushib qolsa, birer film ichib ko'rsak,
yengillab qoldiqligimizni o'ylaymiz. Film ko'rganda xiyolga cho'mib ketishimiz mumkin. Kitob o'qigani bo'lsa, ham mingimiz hamda ko'zimiz taraqqiy qildi. Bo'libmi ruhimizning cho'nqur qatlamlariga xitob qilgan bir kitob ma'naviy tuyg'ularimizni uyg'otadi. Kasal bo'lib qolsak, dori ichsak, saqayimizga o'xshash ma'naviy jihatdagi kasalligimizni kitob o'qish orqali saqat qilib bo'ldi. Sizcha vujudingizga birla vaqtda ta'sir ko'rsatadigan g'am g'usuldan va masalalardan yiroqlashtiradigan boshqa bir dori bormi? Kitob o'qish insonning ruhiy va masalalarining eng asl dorisidir. Kitob o'qisak, turmushimizni tartibga sola olamiz. Hayotimizga bir nazar silib chiqaylik. Bugunimiz tunugunimiz ertaning aynik emasmi? Kunlar, haftalar, oylar va yillar bir-birini qo'g'ishib o'tadi. Hayotimizni ma'naviy ega qilish va tartib solish uchun bizmi bir ishlarni qilmasak bo'lmaydi. Buning nurg'un yo'llari bor. Lekin biz qila oladigan eng unumli yo'llardan biri kitob o'qish orqali erishgan bilimlarni tatbiqlashdir. Kitob o'qisak, tez va to'g'ri tafakkur qilishimizga turtki bo'ldi. Biraz burun deb o'tdik. Mengimizni qancha ko'p harakatlantirsak, shunchalik kuchli bo'ldi. Tafakkur qilmaydigan, qiziqmaydigan voqea-hadislarni, hukmlarni, nazariyalarni, kültürlarni, odatlarimizni, ish harakatlarimizni so'roqlab turmaydigan bir zehn vaqtning o'tishiga ergishib, urilishib mangdi. Ko'p kitob o'qiydigan birining mingisi har vaqt aktiv bo'ldi. O'rgangan kalimalar, jumlalar, bilimlar u kishining aqlining hamma tarafiga tarqalgan bo'ldi. Bu sebepten her qanday bir masalada derhal fikir yürgüze alaydi, fikir qatnaştıra alaydi. Kitap o'qish muvaffaqiyatimizning siridir. Kitap o'qish bizni muvaffaqiyatga olib boradi. Chunki sijil kitap o'qiydigan birining idrok qilish va tushunish iqtidori yuqori bo'ldi. Bu insonga ham turmushda, hamda kasbida, hamda barliq faoliyat tarixida foydalidir. Kitap o'qisak hayotimiz ma'naga ega bo'ldi. Hayotni texmi yaxshi ko'ramiz. Aslida har kuni ko'z oldimizda mengayotgan nihoyat rangdor bir hayot bor. Biz bu rangdor hayotning izidan qo'g'ishib mangimiz deb kichik lekin foydali narsalardan qo'rqib qolamiz. Kitob dal hayotning inchika va rangdor tarafini farq etishimizga turtki bo'ldi. Biz o'qigan hikoyalardan birida tikilgan meva ko'chishining ko'klab meva berganligi, mevasidan insonlarning yeganligi bayon qilindi. Yana bir hikoyada ig'ir kasalga mubtalo bo'lgan beshiga qattiq kun kelgan birining bularga boshlagamay kurash qilishi va oxirida yengishi bayon qilindi. Yana birida bo'lsa, millatini, vatani, dini va kimligini qo'g'dash uchun umrining oxirigacha kurash qilgan birining qahramonlik hikoyasi bayon qilindi. Kitob o'qisak, bir ish haqida oson qaror bera olamiz. İnsan bir ish yoki hodisa haqida yetarlik ma'lumotga ega bo'lmasa, onun bilan tunji uchrashgan yoki anglagan chaqda tangirqab qoldi. Fikir yurgiza olmaydi, analiz qila olmaydi. Qisqasi pas-palga tushib qoldi. Birer tanlashga duch kelgandimi, mushunda qalga tushib qoldi. Bir savolga javob berishga to'g'ri kelgandimi, qiyin ahvolga duch keldi. Ko'p kitob o'qisak, tez qaror bera olamiz. Ko'p kitob o'qiydigan biri kalimalar dengizida bemalol uzalaydi. U hozir hayotgacha nurg'un hikoya, roman, nazariy kitob, tarix kitobi o'qigan bo'lishi mumkin. Bularning hammasi uning tez qaror bera olishida muhim rol o'ynaydi. Kitob o'qish bizni erkinlikka erishtiradi. Kitob o'qish orqali qancha ko'p bilim erishsak, shuncha erkin va mustaqil bo'lamiz. Erkinligimiz va mustaqilligimiz biz olgan bilim bilan o'ng tanasib bo'ldi. Boshqalarning bizni fikr jihatdan kontrol qilib olishiga va o'ziga beqinlik qilishiga yo'l qo'ymaymiz. O'z yo'limizni o'zimiz planlab manga olamiz.